Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 7 aprel Apple Plus do'konidagi narxlar, sotib olish imkoniyatlari haqida bir qator tanishib chiqamiz. Paket telefonlarning, бэушный telefonlarning narxlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Do'konga kirishimiz bilan odam diqqatini tortgan narsa bu обложка lar bo'ldi. Shu ko'rib turgan hamma обложка larni atigi 5000 so'mdan har xil modeldagilari bor. Bemalol kelib olib ketaverasizlar. Bundan tashqari boshqa turdagi aksessuarlardan ham keng assortimentda bor. Обложка, laminat, зарядник, наушник har xilidan garantiyali hamda eng arzon narxda. O'tgan safargi videomizda iPhone 14 Pro dan iPhone 16 Pro Max gacha bo'lgan telefonlarning narxini ko'rib chiqdik. Endi bu safar Samsung S seriya telefonlarining narxini va iPhone 13 dan past bo'lgan modellarning narxini ko'rib chiqamiz. Birinchi ko'rsatgan telefonimiz Samsung S25 Ultra telefoni bo'ladi. 256 lik Vietnam variant. Narxi 860 dollar. S24 Ultra telefoni 512 lik bo'ladi. IMEI registratsiyadan o'tgan, ideal состояние da, narxi 750 dollar. Samsung S22 Ultra telefoni 12 512 lik корейский variantda bo'ladi, narxi 520 dollar. Qo'lga удобный variantda telefon so'rayotgan obunachilarimiz uchun Samsung S22 telefoni Vietnam variantda, коробка dokumentli, 128 lik bo'ladi память i, narxi 315 dollar. Do'konimizdagi iPhone 11 Pro telefonlarining assortimentining bir qismini ko'rishingiz mumkin. 87 ёмкость gacha bor, hammasi ideal состояние da, narxi 250 dollardan boshlanadi, 380 dollargacha. iPhone 11 Pro Max telefonlari 64, 256, 512 liklaridan bor, hammasi ideal состояние da, IMEIlari o'tgan bo'ladi. Narxi 290 dollardan boshlanadi. Ёмкость i, память ina qarab narx ham ko'tarilib ketaveradi. iPhone 12 Pro telefonlari har xil ёмкость i, har xil память da bor, ideal состояние da, IMEIlari o'tgan bo'ladi. Bahasi 320 dollardan boshlanadi, 400 dollargacha bor. iPhone 12 telefonlarining do'konimizda assortimentlari bu hali bir qismi bo'ladi. Yana boshqa bundan ham chiroyli ranglari bor. Ёмкость lari 80 dan baland, 128, 64 har xilidan bor. Boshlanish narxi 280 dollar, 350 dollargacha eng zo'rlarini topishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatgan telefonlarimiz iPhone 11 telefonlari bo'ladi. Har xil ranglardan ideal состояния lari bor. 190 dollardan boshlanadi. Ёмкость i, память ina qarab narxi o'zgaraveradi. Bu ko'rib turganlaringiz do'konimizdagi paket telefonlarning assortimenti bo'ladi. Samsung, Redmi, Infinix, Tecno, ZTE kompaniyalarining telefonlarining 1 yil официальный garantiyalari bor. Hammasi eng arzon narxda, naqdga muddat to'langan bir pasport evazidan olish imkoniyatingiz bor. Hozircha sizga ko'rsatacak bo'lgan telefonlarimiz shu edi. Sizga qaysi telefonning narxi qiziq? Kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi gal aynan shu telefonni ko'rsatamiz.